Assalomu alaykum barchaga. Dostlar, bugün 30-aprel Namangan avtomashina bozoriga keldik. Sizlar uchun Labo avtomashinalarimizni ham yangi narxlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Koreyskilaridan i damasi kesib tayyorlaydigan ustakalarimiz ham bor ekan. Videoni albatta o'tkazmasdan ko'rsanglar, har xil turdagilarni oldik. Videoni keng tarqalish uchun bitta like bosib qo'yasizlar. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun bizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysanglar, bizni keyingi chiqarib borayotgan videolarimizda eng birinchilardan bo'lib ko'rib olishlaringiz mumkin. Qani bo'lsa bunda videoni boshladik. Bo'ldi. Do'stlar, Namangan avtomashina bozorida mana Damaslarni kesib, so'yib tayyorlaydigan mana ustasini topib oldik. Hozir mana bitta Damasimizni kesib, so'yib tayyorlab olib chiqishibdi. Ko'ringlarchi. Nechinchi yilgi Damas? 2004. 2004 yildagi Damasimizni kesib, mana chotka qilib Damas Labo variantiga aylantirib olib chiqishibdi. Ramalariga keladigan bo'lsak, usulini qilingan deyapti. Balonlari ham ko'p do'stlar. Hali soqollari ham turibdi. Yangi bosib qo'yibdi salon qismlarimiz. Salonlarni ham chotka qilib qo'yibdi mana qaranglar. Bozorga chiroyli qilib olib chiqibdi. Mana ramalarni ko'rsatib qo'ylik. Rama usulini dedingizmi? Ha, usulini. Usulini. Orqa balon xullas, mashinamiz hamma baloni yangi. Kuzovimiz razmeri nechi bu? 220. 220. Ishni nol uramiz bunga? 1 ton. 1 tonna? 1 ton. Xotirjam uramiz. Gaz qo'yilgan-a? Ha, gaz bor. Gaz bor albatta. Xo'p, tentiga bortiga ruxsat bormi buni? Qayta jihozigacha? Bor. Taglitlar hamma yoq qo'yilgan. Motorlar ham yaxshi. Motor yangi bo'ldi. Karobka zadni muslada ovoz yo'q. Zadni muslada ovoz bor. Karobka yaxshi. Karobka ovoz yo'q. Ozgina ovoz bor, ha? Bu to'g'risini aytish kerak-da. Hop, tentlari yo'q, ha? Yo'q, tent yo'q. Mashina. Degan yerga berib olamizmi? Ha? Tentini ham. Ha, kelishib bo'lsa qilib beraman. Kelishib bo'lsak, tentini ham qilib berilar ekan. Tentiga ruxsat bormi? Bor. Bor, ha? Hop, puli qancha? 5,5. 5,5 ming? Ozmoz kelishib beraman. Kami bor. Qancha bu? 4,5 atrofida kelsa bular. Ha, 5,5 ming tepada. 5 ga narxlaringni berib olaylik. 5,1 ga ber. 5,1 ga. Bo'ldi. 5,1 ga beramiz deyapti. 5 ga emas ekan. 5 ga 100 dollar qo'shganga mana berib olamiz deyapti. Variant qancha mabodo bir? 2000, 3000 ga berib. Naqd. Faqat naqdmi? Bo'ldi. Faqat naqd ekan do'stlar. Qolgan kamchilasini mana egalari bilan kelishib olaversa, qaysi nomerlarga aloqa chiqsin? 97lik 376 61 raqamiga mana aloqaga chiqsangiz 61 79 ekan, uzr, do'stlar, adashib ketdim. Qolgan kamchilasini mana egalari bilan kelishib olib avtomashinamiz. Ha, Damaslar kesib labo qilish xizmatlari ham bor ekan shu nomerda. Bo'ldi, do'stlar, aloqaga chiqasizlar, mana qolgan kamchilasini mana egalari bilan kelishib olaverasizlar mana. Do'stlar, Namangan avtomashina bozorida navbatdagi mana Damasimizni tayyorlab, labo qilib olib chiqilgan variantidan ko'rsatib o'tamiz. 2007-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Damasimizdan holati zo'r bo'lgan deyapti hozir egalari. Hozir ma'lumotlarni olamiz. Qolgan kamchilarini bitta tashqi ko'rinishini ko'rsatib o'taylik. Mana Damasimizni holati zo'r ekan. Mana salon qismlarini ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana salonlarni ko'ringlar. Salonlari ham ratnoy holatda deyapti. Mana bitta ko'rsatib qo'yaylik. Mana uchovlarini ko'radigan bo'lsak, mana qo'llari, ana yog'i, i mana qo'llari ham zanglamagan. Top toza turibdi. Mana stoykalari. Stoykalari ham joyida turibdi. Xo'p, balonlari ham yaxshi ekan avtomashinamiz. Benzinga ham yuradimi? Benzin sozlab qo'yilsa yuradi lekin, ha? Benzin. Ramalar usulini qilinganmi aka? Bu qanaqa bu ramas? Mana ramalarni holatini ko'rib turibsizlar. Gazimiz ham bor ekan. Gaz qo'yilgan orqa balonlarimiz mana bu tomondan ko'rinishi. Buni dokumenti bo'lganmi aka? Dokumenti bo'lgan-a? Mana orqa tomondan umumiy ko'rinishi. Mana ko'ringlar, orqa balonlarimiz. İyi mana nezveka, iyi mana yemde. Holatdan ham qo'yishdi haliga. Kulish-kulish shaklatib turadigan joylarni tashda qilib bekitib qo'yishdi. Mana bu tomondan joylarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Stoykalari. Stoykalarini ko'ringlar. Xo'p. Yaxshi. Mashinamizning motor karobkalari qanaqa? Zadni moslada ovoz yo'q. Yo'q. Hamma yog'i joyida. Mashinada kamchilik yo'q, ha, demak. Tentiga bortiga ruxsati bormi? Bor, ruxsati bor.
Ruxsat bor, ruxsat bor. Ruxsatlari bor-a. Xo'p, 1 tonna xotirjam olaveramiz. 1 tonnani xotirjam olaveramiz. Puli qancha? 6200. 6200? Bozor bo'ldimi? Yo, bozor savpasi yo'q. Besh atrofida bitadimi? 58 bozor qildi. 58 ga bermadingizmi? 58 ga? O'tgan bozor bermadim 58 ga. Yo'q, 6 ga berar ekanmiz demak, ha? Shunaqa qatdi. 6000 narsalarga beraveramiz. Mobodo variantga ham? Yo, variant yo'q. Yo'qmi? 3000 4000 ga berib qolganmiz. 15 20 kun ichida. 15 20 kun variant emas-ku? Ya, endi bo'ladi, endi qolsin. Ha, 15 20 kun berib qolsin. Beraveramiz anaqaga. Lekin 1-2 oyga yo'q. Yo'q, yo'q. Bo'ldi, 15 kun 10-15 kunga yo'l qo'yib beramiz. Bo'ldi, telefon raqamingiz? 91. 91lik. 344. 344. 55 52. 55 52 raqamiga aloqa qilib ko'rasizlar. Takliflarda muammosi yo'q. Bemalol aloqa qilib ko'rasizlar. Qolgan kamchilasini mana egalari bilan kelishib, bu avtomashinamizni mana sotib olishingiz mumkin. O'zingiz ustasiz-a? O'zlari usta ekan mana bemalol. Siz ham xohlagan ustangiz olib kirib tekshirtirib olasiz-a? Behijolat. Do'stlar, Koreyska Labo so'ragan obunachilarimiz diqqatiga, hozir Koreyska Labolarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomashinamiz. Mana holatini ko'ringlar, avtomashinamizni. Bu balonlarda ham shirok yumshoq balonlar qo'yib qo'yibsiz. Yangi balonlar kalpaklarni qo'yib chiroyli qilib qo'yibdi. Yurgani qancha aka buni? 480 ming. 480 ming? Toza yurgan. Toza yurgani 480 ming. Xo'p, bo'ldi, yaxshi. Yilda ishlab chiqarilgan mana Labo avtomashinalarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Yurgani qancha dedingiz? 130 ming yuribdi. Yurgani hozir holat bilan tentiga, bortiga ruxsatlari bormi? Tenti ham bor. Tenti ham bor. Puliga kelishsak orqasida mana qasi ham, tenti ham bor. Tentini ham qo'shib beraverasiz, kelish bo'lsak. Ruxsatlari bor-a? Masi bor. Xo'p, bo'ldi. Xo'p, mashinada kamchilik bormi yo'qmi? To'g'risini aytavering. Tepada, ha? Mos korobka, jim. Jim, ovoz yo'q. Hadoy sistemalarichi? Buni 7600. Hadoy sistemalari ham yaxshimi aka? Hamma joyi qo'y. Xo'p, bo'ldi. Do'stlar, hamma joyi soz deyapti. Mashinada umuman kamchilik yo'q. Mana akkumulyatorlardan ko'rib tursizlar, Delco akkumulyatorlardan qo'yib qo'yibdi. Balonlarimiz holati balonlarimiz yaxshi. Mana xonamiz ko'rib tursizlar. Hop. Gazimiz ko'rib turganingizdek gazimiz bor.
Ana bu tomondan ko'rinishi. Tentiga, bortiga ruxsatlari bor deyapti. Agarda mana ma'qul kelsa, boshqada bunda kamchilik yo'q ekan. Hozir pulini qiziqaylikchi, puli qancha deyapti? Pulini qancha deyapsiz aka endi buni? 7600 so'rayapti. 7600? Bozor bo'ldimi? 7000ga bermadi. 7000ga bermadingiz. Ha, 7000ga qo'shsa beramiz. 7200ga beramiz. 7200-300ga beramiz. Naqsan aganga. Ha, naqdi. Variantga chimo bo'ladi. Barter ham yo'q. Barter bo'laveradi. Barterga ham kelsa bo'laveradi. Bo'ldi. Barterga ham imkoniyati bor ekan. Telefon raqamingiz 99 323 32. Raqamiga aloqa qilib qolasiz. Taklidlardan muammo bo'lmaydi. Hujjatlardan muammo yo'q. Bemalol. Ezilmagan. Ha, kira qilinmagan. Sumkalar qilib qo'ygan. Sumkalar bo'lgan ekan do'stlar. Qolgan kamchilasini mana egalari bilan kelishib olib olasizlar. 1 gram rasxati yo'q qolgan. Xo'p, bo'ldi, yaxshi. Mashinada nima xarajat, kamchilik yo'q. Mashinamiz ideal holatda ekan. Aloqaga chiqib olasizlar. Bu bitta stoykada avtomatikasi bor. U ham daraxt tushib ketgan. Ha, bo'ldi, yaxshi. Boshqa joylari toza. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Labo so'ragan obunachilarimizga 2021-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomashinalarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Avtomashinamizning holatini hozirda tanishtiramiz. Mana bunday bo'tli qilib qo'yilgan. Hozir egalaridan ma'lumotlarni olamiz. Bitta salonni ko'rib chiqaylik avtomashinani. Xo'p, mana salonlarimiz. Mana avtomashinamiz salonlar yangiday turibdi ekan, yaxshi qarashgan ekan avtomashinamizga. Mana qaranglar, bo'tlarni ham juda chiroyli qo'yibdi. Balonlari holati cho'tki. Mana balonlari. Xo'p. Mana xonasini ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Mana xonalari. Bu ruxsati bo'lganmi? Ruxsati bor-a? Ha, ha. Avvalasi. Ruxsati bor. Nechi bu? Razmeri, balandligi? Furgonda yo'q. Baland, razmeri. Razmer bilmaysizmi? Mana qalinlash o'ziga. Ha, gazi nechtalik? 65 talik. 65 talik. Gazlar qo'yib qo'yilgan ekan. Xo'p, yaxshi. Mashinada kamchilik yo'q-a? Dokumentlardan muammo bo'lmaydimi? Joy edi. Puli qancha? 9300. Kami bor ozgina. 8000 naqsaniga berib olamizmi? 8000 tepada-da, demak. 8.5 bilan 8 orasi bitadimi? 8.5 ga ham bermadi. 8.5 ga ham bermadinglar. Oy, o's 9 bilan 8-ga qo'sharmiz ekanda 8.5 ga. Xo'p, bo'ldi. Telefon raqamingiz 88-lik. 389. 65. 65. 2 65 ekanda. O, bo'ldi do'stlar, mana ekrandagi nomerlarga aloqa qilib ko'rsak, qolgan kam yurgani qancha edi? 87000 bo'ldi. Bo'ldi. 87000 yurgan ekan, qolgan kamchalasini mana egalari bilan kelishib, avtomashinani sotib olasizlar. Do'stlar, Namangan avtomashina bozorida mana Dongfeng so'ragan obunachilarimizga Dongfeng avtomashinalarimizni ko'rsatib o'tamiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomashinamizni. Balon qismlari yaxshi. Aka, yurgani qancha buni? 48. 48 kilometr. 48000. Ha, 48000 mana avtomashinamizda salon qismlari bitta mana shu tablosini bitta yoqib ko'rsatib qo'yay shu joyiga. Mana do'stlar, ko'rinyaptimi? 48000 yo'l yuribdi. Dubl kabinali mana orqada ham. Bemalol. Rollab gidravlikalar ishlar. Rul gidravka. Konditsioner ham bormi? Yo, bes konditsioner. Bes konditsioner-a bu? Ha. Xo'p, yaxshi. Balonlarni yangi qo'yibsiz shular. Ha. Balonlar tishlari ko'rib turibsizlar. Xo'p, mana avtomashinamizning yukxonasi. Dongfeng. Gazimiz bor albatta, temir gaz balonlarimiz. Bu tomondan. Bitta ko'rinishi. Hozir egalardan pulini so'raylikchi, nech pul deyapti? Orqasidan yuklar ham bor ekan. Aka, motor holatlari yaxshimi? Haydovchi sistemalar? Kamchiligi yo'q mashinada. Umuman kamchiligi yo'q. Pulini aytingchi, pulini. Puli 8000 ekan. 8000? Kami bor. Hali
bozor bo'lmadimi hali? Endi qilib turishdi. Qanchaga bermadingiz? Bu nech bu? 7000 ga bermadingizmi? 7000 ga qo'shsa beramiz. 7 bilan 7 yarim dorasi kelsa bo'ladi. Variantgacha mabodo aka. Variant yo'q. Batter ham yo'q. Banki ham ilojim. Yo'q, umuman bank yo'q. Faqat naqdga. Bo'ldi, faqat naqdga deyapti. 7 yarim naqsanaga beraveramiz. 7 yarim mana naqsanaga beraveramiz deyapti. Ma'qul kelsa do'stlar, mana mashina nomerlariga aloqa chiqib o'rasizlar. 90lik 215 72 70 raqamiga. Qolgan kamchilasini mana egalar bilan kelishib olaverasizlar. Avtomashinamizda kamchilik dokumentlardan muammo bo'lmaydi aka. O'zlarining nomida ekan. Ma'qul kelsa aloqaga chiqib o'rasizlar do'stlar.